Yangi domlardan uy xarid qilishda katta xatolar to'g'risida bugun sizlar bilan birga gaplashamiz. Uy xarid qilishda nimalarga e'tibor berish kerak? Birinchi o'rinda qurilayotgan uyimizning nimadan qurilishi? G'ishtlik, monolitni, gazoblok. Birinchi o'rinda g'ishtlik dom turadi, chunki uni saqlash muddati yo'q. Masalan, monolitni dom 50 va 100 yilgacha xizmat qiladi. G'ishtlik dom esa ko'proq xizmat qiladi. Albatta, har bir qurilayotgan qurilishning oldida bolalar uchun mo'ljallangan o'yingoh bo'lishi shart. Uchinchi o'rinda mashinalar uchun parkovka. Albatta, bugungi kunda eng dolzarb mavzulardan biri. 4-chi o'rinda oilaviy poliklinika, maktab, bolalar bog'chasi, xiyobon, bular bo'lishi shart. 5-chi, men juda ham ko'p obunachilarimga tavsiya etaman, yo'l yuzidan emas, 2-chi liniyadagi uylardan uy xarid qilishga. Chunki 1-chi liniyadagi uylar oldida mashinalar ko'paygan sari havo yaxshi emas va juda ham shovqin bo'ladi. Masalan, Amerika yoki Yevropa boshqa davlatlarga borsangiz ham yo'l yuzidagi domga nisbatan 2-chi liniyadagi uylar qimmat yuradi. Uy xarid qilishda katta xatolarga yo'l qo'ymaslik uchun mana shu jihatlarga e'tiborli bo'lishimiz kerak bo'ladi. Aytgandek, eng asosiy omillardan biri bu hujjatlar. Hujjatlar to'g'risida keyingi videolarda gaplashamiz. Xo'sh, yana nimalarga e'tibor berish kerak bo'ladi? O'z fikringizni izohlarda yozib qoldiring va bizning kuzatishda davom eting. Obuna bo'lishni unutmang.